Hammaga xayrli kun. Ismim Mo'minova Asal Muxtarovna. Ilm markazining asosiy bosh ustozi bo'laman. Xo'p, bugun biz siz bilan birgalikda rus tilini odatdagidan-da 5 baravar tezroq o'rganishni sirlarini ko'rsataman. Lekin bu shunchaki maslahat emas. Bu 14 mingdan ortiq o'quvchilarda уже qo'llangan metodika hisoblanadi. Va bugun biz siz bilan shunchaki balandparvoz gaplarni emas, aynan qo'l bergan 15 mingga yaqin o'quvchi bu metodikani qo'llab ko'rgan o'sha sirli texnikalarni birgalikda ko'rib chiqamiz. Demak, siz tayyor bo'lsangiz, hurmatli o'quvchilar, biz darsligimizni boshlaymiz. Bu darslikni oxirigacha ko'ring. Sababi darsni oxirigacha men sizga rus tilingizni 30 kunning ichidayoq sezilarli darajada tezlashtirib beradigan film metodikasini ham taqdim etaman. Aynan shuning uchun darslikni diqqat bilan oxirigacha ko'ring. Siz darsga tayyor bo'lsangiz, biz darsligimizni boshladik. Xo'p, keling bitta savolga birgalikda javob topamiz. Odamlar o'zi nega rus tilini o'rganishda qiynalishadi? Sababi juda ham oddiy. Bu shunchaki noto'g'ri tartib. Ya'ni, agar siz faqat grammatika yodlayman chuqur, mukammal yoki bo'lmasam yaxshilab slovar yodlayman deydigan bo'lsangiz, qo'pol qilib aytganda bu уже 90-yillar metodikasi hisoblanadi. 90-yildagi metodika noto'g'ri demoqchi emasman, lekin u sizni til o'rganishingizdagi, mana misol deylik, faqatgina 1x bo'lgan jarayon, ya'ni tezlik deylik. Ya'ni o'sha hammamiz bilgan grammatik darsliklar, lug'at и так далее. Va endi bugun biz siz bilan shuni zamon, mana misol deylik, rivojlanyapti, taraqqiyot keldi. Shu bilan birgalikda til rivojlanib, uni metodikasi ham o'rganish yangilanib boradi. Va shu holatda men sizga aynan rus tilini 5x da o'rganish metodikalarini hozir ko'rsatib chiqaman. Demak, aynan buning uchun keling darsimizni bir nechta qismlarga bo'lib olamiz. Birinchisi bu ongni tozalash va xatolarni yo'qotish. O'zi o'zbeklar, o'zi umuman insonlar rus tilini o'rganayotganda o'ziga bo'lgan ishonchi ancha juda ham keskin pasayib ketadi va qanaqadir noto'g'ri fikrlar keladi. Xo'p, aynan o'sha fikrlarni mana men sizga hozir aytib o'taman. Bu ruscha o'zi umuman rus tili qiyin deyshadi ko'plar. Yoki bo'lmasa men gapira olmayman deb o'ziga qanaqadir bak qo'yib qo'yadi miyasida. Yoki boshqalar kuladi, rus tilini zo'r bilgan odam ustimdan kuladi deyshadi hattoki. Yoki bo'lmasam avval grammatikani tugatishim kerak deyshadi. Yoki bo'lmasam tez o'rgana olmayman men. Rus tilini o'rganishim uchun menga yillar kerak deb o'ylashadi. Va shundan kelib chiqib o'zingiz ko'rishingiz mumkin, bularni hammasi shunchaki sizni o'rganishingizni orqaga tortadigan miyangizdagi bir faqatgina baklar. Bak nima degani? Shu miyangizdagi o'sha devor degani. Sizni o'rganishdan uzoqlashtiradigan devor. Endi har bir mana shu fikrlar o'zi odamni juda ham sekinlashtiradi. Eslab qoling, dangasalikka olib keladi. Nimaga? Chunki siz zona komfortingizdan chiqib ketmasligingiz uchun ideal bahona bu. Ya'ni ideal devor. Xuddi devorni yengib o'tsangiz, u yerda o'zi sizni qiyinchilik kutayotgandek, miya sizni mana shu narsaga juda ham chiroyli bahona qilib yaratib qo'yadi, o'rganmasligingiz uchun. Vot, mana shu yerda siz o'sha stabilniy o'zingizni zona komfortingizdan chiqib, shunchaki mana shu yerda 5x o'rganishingiz uchun rus tilini quyidagi o'sha perifrazировать qilishingiz kerak bo'ladi, o'y fikrlaringizni. Xo'p, mana misol deylik, to'g'ri fikrlarni sanab o'tib ko'ramiz siz bilan birgalikda. Rus tilini atigini 3 oyda o'rganish mumkin. Atigini 3 oyda. 3 oylik mashaqqat sizga butun umrga bilim beradi. Endi va har kuni misol deylik, yangi so'zlar yodlab rus tilini o'rgana olaman degan pozitiv fikrga o'zingizni o'rgattirishingiz mumkin. U kuladi, bu mamnaqa deydi emas. Pozitiv. Har kuni 5 ta so'z yodlasam, уже rus tilida 5 ta so'z bilaman degan o'y fikrga o'zgartiramiz. Yoki bo'lmasam, men har kuni rus tilini ishlataman, ya'ni o'rganaman, o'rgangan bilimlarimni amaliyotda qo'llayman va o'zi rus tili meni hayotimda kerak. Aynan shuning uchun ham o'rganyapman degan narsani miyamizga singdiramiz. Va undan keyin albatta bu film metodi eng zo'r natija beradi. Film metodi eng zo'r natija beradi. Nimagaligini hali dars davomida sizga tushuntirib o'taman. Va til o'rganish o'zi umumiy matematika emas va bu shunchaki muloqot san'ati hisoblanadi. Xo'p,
aynan shuning uchun muloqot san'atida ham siz birinchi o'rinda o'zingizni psixologiyangizni boshqarishingiz kerak. Xuddi shunaqa tilda gapirayotganingizda ham birinchi o'rinda o'zingizni psixologiyangizni boshqarishni o'rganing. Endi keling siz bilan tez o'rganish uchun mashqlar va iboralarga to'xtab o'tamiz. Mana biz o'zimizni xayolimizdagi o'sha baklarimizni men o'rgana olmayman, men qila olmayman degan negativlarni olib tashladik. Faqat положительный narsalarni qoldirdik. O'rgansam mana bu bo'ladi, qilsam mana bunaqa bo'ladi degan faqat pozitiv narsalarni olib qo'ydik o'zimiz uchun. Endi esa shularni biz birgalikda realizatsiya qilishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, hozir men sizga 10 tacha ibora beraman. Bu iboralar faqatgina rus tilida o'zi umuman полностью ishlab ketadigan metodika emas. Bu 10 ta ibora ham sizni уже rus tilini o'rganayotganingizda 10x ga tezlashtirib beradigan iboralar hisoblanadi. Ya'ni bular bilan tayyor shablonlar bilan siz o'zingizni fikringizni bemalol bundan keyin xudo xohlasa ifodalab keta olasiz. Xo'p, birinchisi bu мне нужно hisoblanadi. Мне нужно bu menga kerak deb tarjima qilinadi. Va shu yerni o'zida мне нужноdan keyin siz nima kerakligini bemalol qo'yib keta olasiz уже. Мне нужна работа, menga ish kerak. Мне нужна помощь, menga yordam kerak. Мне нужны деньги, menga pullar kerak. Мне нужно iborasi bilan undan keyin nima kerak ekanligini qo'yib, bemalol mana shu iboralarni qo'llab ketsangiz bo'ladi. Bu o'zgarmaydigan, shakllantirilmaydigan iboralar hisoblanadi va bularni yodlab qo'ysangiz уже nimaligini постоянно gapni o'zgartirib o'zingizga keraklicha moslab olsangiz bo'ladi. Kelishishlarda shakllanmaydi и так далее. Keyingisi esa я хочу. Я хочу degani bu men xohlayman, men xohlayapman degani. Например, я хочу отдохнуть. Men dam olishni xohlayapman degani. Yoki я хочу воды. Men suv xohlayapman degani. Yoki я хочу быстрее выучить русский язык. Men rus tilini tezroq o'rganishni xohlayman degan ibora. Demak, bu ham tayyor shablon hisoblanadi va shu shablonga o'zingizga nima kerak ekanligini bemalol qo'yib ketsangiz bo'ladi. Например, даже я хочу зарегистрировать свой паспорт. Men o'zimni pasportimni registratsiya qilmoqchiman desam bo'ladi. Любой sohada ishlatiladi. Ya'ni buni rasmiy va norasmiy turlari ham bo'lmaydi. Endi keyingisi можно мне. Можно мне degani men olsam bo'ladimi deb tarjima qilinadi. Ya'ni nafaqat olsam bo'ladimi yoki menga mumkinmi ham deb tarjima qilinadi. Например, можно мне взять ваш номер. Sizni raqamingizni olsam bo'ladimi? Menga olish mumkinmi degani yoki bo'lmasam deylik. Можно мне немного сахара. Menga shakar bera olasizmi degan yoki bo'lmasam можно мне ответить. Men javob bera olamanmi? Menga javob berish mumkinmi degan. Bu ham tayyor shablon hisoblanadi. Endi keyingisi я думаю что. Я думаю, что bu meni o'ylashimcha degani. Например, я думаю, что вы после этого видео обязательно на практике все примените. Meni o'ylashimcha siz bu videodan keyin albatta hamma narsani praktikada qo'llab ko'rasiz. Yoki bo'lmasam, я думаю, что Андрей завтра не выйдет на работу. Meni o'ylashimcha Андрей ertaga ishga chiqmaydi. Ya'ni bu holatda siz fikringizni ifodalamoqchi bo'lsangiz, я думаю, что deb qo'ysangiz bo'ladi. Hozir men sizga murakkab gaplar bilan misol keltirdim. Siz o'zingiz uchun oson gaplardan boshlang. Misol deylik, я думаю, что это сложно. Meni o'ylashimcha bu qiyin. Но я думаю, что в скором времени я все сделаю. Lekin meni o'ylashimcha yaqin orada men hammasini bajaraman degani. И я думаю, что вы за 3 месяца спокойно можете выучить русский язык. Meni o'ylashimcha siz atigina 3 oyda xotirjam rus tilini o'rgana olasiz. Xo'p, endi davom ettiramiz. Keyingisi esa я не понял yoki я не поняла. Я не понял degani bu мужской rodda men tushunmadim degani. Я не поняла esa женский rodda tushunmadim degani. Bu iborani o'zi umuman hamma joyda qo'llasangiz bo'ladi, tushunmagan bo'lsangiz. Keyingisi esa повторите, пожалуйста. Повторите, пожалуйста degani bu takrorlavering, iltimos degani. Повторите, пожалуйста. Xo'p, keyingisi bu я занят hamda я занята. Я занят degani мужской rodda men bandman degani. Я занята bu женский rodda bandman degani. Keyingisi esa это очень важно. Это очень важно degani bu judayam muhim degani. Это очень важно. Xo'p, davom ettiramiz. Bu мне нравится.
Мне nравится degan menga yoqadi. Siz shunchaki мне nравится, menga yoqadi deb qo'yishingiz ham mumkin yoki bo'lmasa мне nравится va nima yoqishini aytishingiz mumkin. Misol deylik, мне nравится дождливая погода. Menga yomg'irli havo yoqadi. Мне nравится эта еда. Menga bu ovqat yoqadi. Мне nравится моя работа. Menga misol deylik, meni ishim yoqadi yoki мне nравится ваше старание. Menga sizni harakatingiz yoqadi. Вот, и давайте попробуем. Давайте попробуем degani keling urinib ko'ramiz degani. Обязательно давайте попробуем из этих примеров составить предложение в комментариях. Keling, mana shu iboralarni birontasi bilan kommentlarda gap tuzib ko'ring albatta va men ularni o'qib chiqaman. Xo'p, hurmatli o'quvchilar, bu bergan 10 ta so'zim sizga shunchaki misollar edi. Ya'ni siz tayyor shunaqa shablonlarni, tayyor iboralarni yodlab, именно rus tilini razgovorga yana ham tezroq chiqishingiz mumkin. Bu 10x ga sizga oshirib berish mumkin. So'zlarni alohida yodlab emas, ularni kelishlarga shakllantirib emas, именно mana shunaqa tayyor shablon savol-javobda umuman tayyor shablonlar bo'ladi. O'sha shablonlarni yodlab va undan keyin o'zingizga kerakli bo'lgan so'zlarni qo'yib ketaverib, rus tilini shunaqa qilib o'rganishni tezlashtirsangiz bo'ladi. Bu faqatgina 10 tagina shunaqa so'z degani emas. Uni ro'yxati juda ham katta. Sizga taxminiysini berdim va albatta siz mustaqil harakat qilayotganingizda bularni hammasini qo'llab ko'ring va albatta bergan vazifam ham esingizdan chiqmasin. Ya'ni bergan mana shu iboralarimdan kommentariyalarda gap tuzib ko'ring, men esa albatta ularni o'qib chiqaman. Va oxirgi metodikalarimizdan biri bu film orqali, sodda metodika orqali rus tilini o'rganish. Film ko'rib, uni shunchaki tarjimasini shunaqa ekanda deb eshitib qo'yish bu ish bermaydigan metodika hisoblanadi. Hozir biz siz bilan birgalikda Garri Potter и Filosofskiy kamin filmi asosida to'g'ri metodikani tarjimalari bilan birgalikda ko'rib chiqamiz. Demak, siz tayyor bo'lsangiz, biz film просмотrini boshlaymiz. Прости, не возражаешь? Все места уже заняты. Конечно, нет. Прости, не возражаешь? Все места уже заняты deyapti. Kechirasan, qarshi emasmisan? Hamma joylar bu yerda band ekan deyapti. Va shu holatda siz shunchaki filmni ko'rdingiz, tarjima qilib oldingiz, endi ichidan ko'p qo'llaniladigan iborani olishingiz mumkin. Misol deylik, не возражаешь? Не возражаешь degani qarshi emasmisan degan. Va bu narsa juda ham ko'p holatlarda, ko'p joylarda ishlatiladi. Misol deylik, joylar band ekan deganni har doim ham qo'llavermasligimiz mumkin. Lekin razgovorda не возражаешь doim qo'llaniladi. Misol deylik, kimgadir mana shunaqa qilsam qarshi emasmisan demoqchi bo'lsangiz, не возражаешь deysiz. Yoki bo'lmasa kimdandir oldingi очередьda o'tib ketayotgan bo'lsangiz ham не возражаете deb so'rasangiz bo'ladi. Yoki hattoki kimdir ovqatlanib o'tirganda oldiga o'tirmoqchi bo'lsangiz ham не возражаете deb bemalol shakllantira olasiz. Demak, filmni ko'rdik, tarjimasini bilib oldik, undan doim qo'llaniladigan bitta so'zni olib, yodlab, u bilan har xil уже interpretatsiyalarda gaplar tuzib ko'rish kerak bo'ladi. Keyingisini davom ettiramiz. Я Рон, кстати. Рон Уизли. Ya Ron, kстати. Ron Uizli deyapti. Men aytgancha Ronman, Ron Uizliman deyapti. Например, я могу сказать: "Я Asal, kстати. Asal Muxtarovna. Men Asalman, Asal Muxtarovnaman" degan. Va bu xuddi shunaqa o'zini tanishtirish. Hattoki bu yerda filmni tomosha qilayotganda nafaqat o'zi mana aktyorlarni qaysidir gaplarda, qaysidir holatlarda o'sha gaplarni ishlatishi, balki intonatsiyasiga ham e'tibor berishingiz mumkin. Talaffuziga e'tibor berishingiz mumkin va ularda mana shuni подражать qilishni boshlashingiz mumkin. Xo'p, davom ettiramiz. А я Гарри Поттер. Aya Garri Potter deyapti. A o'zi qo'shimchasi bizda esa degan ma'noni anglatadi. Men esa degani siz ham xuddi shunaqa aya deb javob berishingiz mumkin. Значит, это правда? У тебя действительно на лбу есть этот Что? шрам? Да. Xo'p. Значит, это правда? У тебя в действительности на лбу есть шрам deyapti.
Demak, bu haqiqatmi? Seni peshonangda haqiqatdan ham o'sha shram bormi, deyapti. Shram chandiq deb tarjima qilinadi. Xo'p, demak bu yerda ham e'tibor bering, giroylarni, qahramonlarni faqat biz nima deyotgani, balki intonatsiyasi, ohangi va ularni произношение manierasi bo'ladi. Talaffuz xarakteri deymiz. Talaffuz xarakteriga ham e'tibor bersak bo'ladi. Qaysidir unliklarni cho'zishi, qaysidir unliklarni qisqartirishi, bu ham aksent deyiladi va o'sha aksentiga ham biz kinolarni ko'rayotganda e'tibor berishimiz muhim hisoblanadi. Bu bizga ancha yordam beradi, chunki biz ularga taqlid qilib ko'proq gapirishga harakat qilamiz. Keyin davom ettiramiz. Вот дьявол. Вот diyavol degani bu ko'chma ma'nodagi gap hisoblanadi. Вот diyavol degani to'g'rima-to'g'ri tarjimasi mana shayton degani. Lekin obbo, bu haqiqat ekan-ku deb tarjima ham qilinadi. Demak, davom ettiramiz. Купить что-нибудь не желаете? Kupit что-нибудь не желаете degani nimadirni sotib olishni istamaysizmi degani. Va xuddi shunaqa razgovorda ham siz bu narsani bemalol qo'llasangiz bo'ladi. Нет, спасибо. У меня все есть. Нет, спасибо. У меня все есть degani yo'q rahmat, menda hamma narsa bor degani. Все есть, hammasi bor degani. Va hattoki ofitsiant kelsa ham нет, спасибо. У меня все есть desangiz ham bo'ladi. Yo'q rahmat, menda hammasi bor degani. Мы возьмем все. Вау. Мы возьмем все degani biz hammasini olamiz degani. Va shu holatda siz o'zingizga o'girib ya возьму desangiz bo'ladi. Ya возьму degani men olaman degani. Например, magazinga kirsangiz, ya возьму молоко deyishingiz mumkin. Men sut olaman. Ya возьму хлеб, men non olaman. И так далее. Xo'p, hurmatli o'quvchilar, hozir men sizga misolda shunchaki ko'rsatib berdim va o'zi nima demoqchiman. Filmni shunchaki ko'rish, tarjimasini o'zim uchun bilib qo'ydim deyishni o'zi yetmaydi. Filmni siz ko'rishingiz kerak va doimiy tahlil qilishingiz kerak. Uning demak unda ishlatilgan doimiy iboralarni tarjima qilib yodlab qo'ying, chunki ular ham aynan razgovor nutqidan olingan, boshqa tildan olinmagan. Bu birinchisi. Ikkinchisi esa eng ko'p ishlatiladigan so'zlarni e'tibor berishingiz. Ularni talaffuziga e'tibor berishingiz, o'sha boya aytganimdek talaffuz xarakteriga e'tibor berishingiz, aksentiga e'tibor berishingiz kerak bo'ladi. Va hattoki filmni ko'rib bo'lib tarjimasini tushungandan keyin o'zingiz uchun buni ismi Гарри Поттер, его зовут Гарри Поттер. U 12 yoshda, ему 12 лет. Это Рон, bu Ron. Его зовут Рон Уизли. Uning ismi Ron Уизли ekan deb o'zingiz ham doim ovozingizni chiqazib filmlarni tahlil qiling. Va shundagina bu sizga juda ham katta o'zini samarasini beradi. Agar siz ham xuddi shunday kinolar orqali rus tilini oson o'rganishni istasangiz, albatta men sizga Ilm markazining kino va rus tili onlayn kurslarini tavsiya etaman. Xo'p, demak, Ilm markazi onlayn maktabi 2021-yilda asos solgan bo'lib, shu qisqa muddat ichida 15 mingga yaqin o'quvchilarga уже rus tilini o'rgatib kelmoqda. Demak, bizda darsliklar to'liq onlayn bo'lib o'tadi va eng muhimi bu sizga qulay bo'lgan vaqtda va qulay bo'lgan joyda darsga bemalol kira olasiz. Darsga borishim kerak ekan, men viloyatda yashayman-ku degan o'y fikrlar bo'lmaydi. Hattoki chet elda ham o'tirib bemalol darslarga qatnasha olasiz. Darsliklarimiz kinolar orqali ishlab chiqilgan. Bu esa siz to'g'ri metodikada, to'g'ri yo'lda rus tilini sodda va oson o'rganishingizga, tezroq o'rganishingizga albatta kafolat beradi. Va eng muhimi atigina 3 oyda siz rus tilini noldan razgovorgacha bemalol o'rgana olasiz va kafolat esa shartnoma bilan demak keltiriladi. Agar siz 90 kunda rus tilini o'rganib natijaga erisha olmasangiz, albatta pulingiz to'liq qaytarib beriladi. Va bunaqa imkoniyatni hurmatli o'quvchilar qo'ldan boy bermang. Men sizga mana shu yerda havola qoldiraman va ushbu havola orqali bemalol ro'yxatdan o'tsangiz, menejerlarning o'zi sizga aloqaga chiqib barcha ma'lumotlarni berishadi va 3 oylik o'sha boya aytganimdek mashaqqat sizga butun umrga bilim beradi va xudo xohlasa chiroyli natijaga erishasiz. Xo'p, hurmatli o'quvchilar, bugun biz siz bilan birgalikda rus tilini tez o'rganish metodikalarini ko'rib chiqdik. Agar bu video sizga yoqqan bo'lsa, albatta like bosib qo'yishni unutmang va bergan vazifamni kommentariyalarda ham yozib qoldiring. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha, всем пока-пока.